طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. Bir insan Saudiyani fatvo bo'limiga savol beryapti. Hanafiy mazhabi baliq to'g'risida, suvdan chiqqan narsalar to'g'risida faqatgina baliqni yeyish mumkin, qisqichbaqani yeb bo'lmaydi, krevetkani yeb bo'lmaydi deyishadi deb turib, hanafiy ulamolarini so'kib, ya'ni haqorat qilib yozyapti. Besavodligi yozayotgan narsasidan ma'lum. Fatvo bo'limi haligi odamga javob beryapti. Birinchi bo'lib turib, siz kim bo'lishligingizdan qat'iy nazar, qaysi maqomda turishingizdan qat'iy nazar, mujtahidni ustidan kulishga haqqingiz yo'q. Olimga nisbatan bunaqa gapirishga haqqingiz yo'q. Olimni sharida bunaqa gapirishga haqqingiz yo'q sizni. Chunki u mujtahid olim. Osmondan gapirmayapti u. Qur'ondagi hukmni olyapti, hadis bilan jamlab turib, ijtihod qilyapti, harakat qilyapti. Va u uni harakatini mahsuli. Xohlasangiz shuni oling. Agar og'iz kelmayaptimi, siz boshqa mazhabni o'zingiz uchun yaxshiroq deb bildingizmi, boshqa mazhabni oling. Lekin bitta mazhabni banda muayyan ushlashligi shart. Shunaqangi gapni gapirilsa aytadi, qayerdan oldingiz bu gapni? Mazhabni ushlash shart degan gapni. Qur'onda yo'q-ku, hadisi yo'q-ku deydi. Uni jaholati bor, johilligi bor-da, og'ziga kelgan gapni qaytarmaydi. Xo'p, agar sen mazhabni ushlamayman deyotgan bo'lsang, nimaga ergashasan? Qur'onga, hadisga. Arabcha savodingiz bormi? Yo'q, savodim yo'q. Qana qilib ergashmoqchiman desa, mana Telegramga kelib turibdi-ku deydi. Telegramga ergashdi bo'lar ekan, Hanafiy mazhabiga ergashib bo'lmas ekan. Aqlning yuqori darajaligini qarang. Kimga ergashyapsan desa, o'zi tanimaydi, o'zi bilmaydi, umrida ko'rmagan. Ilmi haqida umuman ma'lumot yo'q. Bizda ajoyib tushunchalar bor. Bir odam chet elda turib gapirsa, u faqat to'g'ri gapni gapiradi deb tushunamiz. O'zbekistonda turib gapirsa, noto'g'ri gapirgan bo'ladi, chet elda turib gapirsa, to'g'ri gapni gapirgan deb o'ylab qolamiz. Kimni gapini olyapsiz, bilyapsizmi kimligini? Kim u inson? Ilmi haqida qanaqa xabar bor? U odamning ilmi haqida boshqa ahli ilmlarni biron bir e'tirofi bormi? Boshqa ahli ilmlar e'tirof qilishdimi? Hanafiy mazhabini olimlari haqida qaysi birlarini olib ko'radigan bo'lsangiz, hammalari haqida e'tirof bor. Abu Hanifani o'zlari haqlarida, boshqa shogirdlari, boshqa Hanafiy mazhabidagi mujtahid olimlarini, Hanafiy mazhabini eng buyuk olimlaridan ba'zilari, Mulla Ali al-Qori rahmatullohi alayh. Mulla Ali al-Qori qori degan sifatlari bor. Yoshliklaridan qori bo'ldilar. Muhaddis, mufassir, 100 yillikni yangilovchisi alloma zot edilar. Mana shu zot vafot qilgan paytlarida Makkada, Makka-i Mukarramada vafot qiladilar. Muallo qabristoniga dafn qilinganlar. Mana shu zot vafot qilgan paytlarida Azharda, Misrda 4000 kishi jamlanib g'ayib janoza o'qiydi. Azharda hozir masalan ilm fanlari eng rivojlangan joylardan bittasi. O'sha paytda ham aynan shunday bo'lgan. 4000 kishi jamlanib, bu kishini shanlari uchun, bu kishini haqlarida janoza namozini o'qiydi. Biz bugun orqasidan ergashayotgan odamimizni kim taniydi? O'sha YouTube'ni ko'radigan 4 ta odam taniydi, internet ishlatadigan 4 ta o'ziga o'xshagan odam taniydi, xolos. Hech kim bilmaydi. Soqolini tagida nima o'tirganini bilmaysiz. Kiyib olgan kiyimini orqasida nima o'tirganini bilmaysiz. Lekin da'voyimiz chiroyli. Uni gapiniga oshiq bo'lib qolamiz. Gapini chiroyligini go'yoki ko'ramiz. To'g'ri gapni gapiryapti deymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga eng yaqin yashagan olimlar, mazhab boshlari, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi, Imom Shofiy, Imom Malik, Ahmad ibn Hanbal har birlari biron bir istisnosiz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni taftlari kelib turgan zamonda yashagan ahli ilmlar. Bular xato qildi. Endi 1400 yildan keyin tug'ilgan ilmini, nasabini tayini yo'q bo'lgan odam to'g'ri gapni gapiryapti ekan. Eng to'g'ri gapni shu odam gapiryapti ekan. Mazhab nimaga kerak? Dinda yo'q-ku bu deb qo'yadi. Mazhabga ergashish
inson uchun lozim deyilyapti. Mazhabga ergashish inson uchun zaruriy narsa deyilyapti. Nimaga? Chunki o'zimiz mustaqil biron bir ishni qila olmaymiz. Kim qila oladi? 30 pora Qur'onni qo'liga berib qo'yamiz. Sahih Buxoriyni beramiz, Muslimni beramiz, Termiziyni beramiz, Nasoiyni, qaysi kitob bor hadis mavzusida? O'shani qo'liga jamlab berib qo'yamiz. Qani hukm chiqasan? Chiqaza olmaydi. Qur'onni bitta oyatini to'g'ri o'qishni bilmaydi, lekin da'vosi chiroyli. Da'vosi yuqori.